Yo, barchaga salom do'stlar. Bugun men sizlar bilan tezlik to'xtab turinglar, obunachilar boshqa salom. Xullas, yo, barchaga salom do'stlar. Bugun men sizlar bilan tezlik bugungi videomizda mana bu botcha bilan video olyapman. Yo, kimligini bilmaysizlar, boshqatdan kirib chiqay. Nima desanglar, o'ynagim kelmayapti. Выживание boshqatdan o'ynaymiz. Necha kun yashadi deb o'ylaysizlar mani? Tezda kommentariyada yozib qolinglar hoziroq. Mana aytaman, 1 2 2,5 chorakan ketyapti, 3. Men 403 kun yashaganman. Hozir sizlarga men buni ko'rsataman va aytaman, ko'rasizlar deb va like bosasizlar degan umiddaman. Bizning maqsadimiz birga bo'lish. Mani друзья mda nechta odam bor? 309 ta, 309 ta. Ko'p, hammasi inglizlar. Bitta o'zbek bor xolos. Shunda ham qaysidir Verson degan bitta inson zapitali. Hozir biz boshqatdan sizlarga kiramanda mana ko'rsataman. Yolg'on gapirsam til tortmay o'ylayman. Mana hozir ko'rsataman. Hozir ko'rsataman, sizlarga ko'rasizlar. Hozir ko'rsataman va ko'rib guvoh bo'lasizlar. Let's go. Like bosinglar, подписаться. Mana qaranglar, 403 kun. Ko'ryapsizlarmi, obunachilar? 3 soat 20 minutdan keyin. 3 soat 20 minutdan keyin. Buni surish kerak. Qattiqmi? Biz ham sakrab bu bilan qo'shilib ketamiz. Hoy, sakrayapman. Hoy, sakrayapman. Mana shu kuchli bo'ladi. Unda katta qurol bo'ladi. Ya, qo'shilingizlar. Please. Oh, thank you, thank you. 428, 3 kishimiz. O'g'il bolalar ichida o'zim qolib ketmasam bo'ldi. Kimdir kirsin, qiz bola. Iltimos, please. 3 2 1 0. Let's go, go. Obunachilar, o'zim qolib ketdim. What the fuck, o'g'il bolalarning o'rtasida o'zim qolib ketdim. Bular ham ingliz, o'zbek emas. Nima? O'ynaymiz, like bosinglar. Let's go. Bizning maqsadimiz asli birga bo'lish, lekin 200 ta bo'lishimiz kerak. Meni eng orzuyim 100 ga bo'lib, kumush knopkam, xullas nima deyiladi, knopka olish. O'sha knopkani bir marta bo'lsa ham ushlash. Bir marta ushlaganimda bo'ldi, sekin kiralardim. Menga nima bo'lsa kerak, menga loot kerak. Bundoq qilib turib. Shunda mana shu narsa bor-da. 1 2 qatma, yana qatishda boshlaydi. What the fuck, qatmagan. Yana qatiydi bu. Bo'ldi-ya. Nihoyat 3 4 5 6 7 8 9 10. Bigger, bigger, bigger boy, o'g'il bola, qiz bola. Olamiz, let's go. Bosasizlar degan umiddaman. Bu bilan maqsadimizda ikki bo'lishligini bilsanglar kerak. Albatta birga. Chunki biz birga bo'lishimiz kerak. Bu birga bo'lganimizdan so'ng biz qaysidir youtuber bilan video olaman. Buning uchun tezroq birga bo'lishimiz kerak. Va o'sha birga bo'lganda soatda tezda shu youtuber kim bilan yozib ketinglar, Rizo Uz yoki Fasterbot botcha bilan. Men uni bot botcha deyman, chunki men jiyancham bola. Jiyancham. Let's go. Pix negr tapaga men jiyanim bo'ladi. Hammasi men jiyanim. Bitta Sonic bilan nima bolarim. Hozir bilmadim. 20. O'zim qolib ketmagan bo'lsam bo'ldi. Tezroq like bosinglar, подписаться bosinglar. Bizning maqsadimiz 1K bo'lish, tezroq 1K bo'lsak, Pixel tappi bilan video olamiz. Qanaqa, nimada o'shanga bir kali Pixel tappi bilan emas, aksincha boshqa youtuberlar bilan. Men emas, nima demoqchiman, xullas, yoki Pixel tappi yoki ana ishlatib qo'ymasa bo'ldi. Meni narsalarimni. Nima bo'ldi? What the ishlamayapti. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13 bo'ldi. Xolos. Let's go. Ishlatma, ishlatma. Temirni, temir. Daraxtni. Yana bitta mashina olib qo'yay, please. Bo'ldi, boshqa ishlatimman, tog'am. Mashina olish kerak. Temir olib kelish. Hop, o'tvachalar temir olib kelishi. I ana 5 tali haligi uydan 5 tali daraxt olib kelgan. 5 tali haligi stul olib kelgan. Ancha yomon ko'p chiqyapti. Bizada. Sorry, obunachilar, lekin inglizlar bilan o'ynash nimaga Roblox faqat ko'pchiliklar ingliz o'ynashi. What the fuck, obunachilar. Salgina qolibdi. Oh my god. Tushi bu yaxshi. Bu suvmi? Suvni ichida o'lib qolmasam bo'ldi. No, obunachilar. Obunachilar, videoni to'xtatib turaydaman. Hop, obunachilar ketdi. Endi tezroq kuchayishimiz kerak. Joyni kattaytirsa bu botlar, ikkita botlar bittasidan bittadan nima qilib yurishibdi. Men botlarcha emasman. Дальше. Rekord. Rekord. Bitta ana bu yerda daraxt ichida bo'lsanda o'sha temir. Da bo'ldi, bo'ldi. Bitta bor ekan, bitta dona. Bitta dona so'ragandim, xolos. Oldim. Ketdi, ketdi, ketdi. Endi 5 ta. Hop, obunachilar 5 minutga. Hop, obunachilar bo'ldi. Endi vaqtni o'ldiramiz. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Yarimtadan. Sasiyapti. Obunachilar like bosib turinglar, men mana shularni ko'tiga. Ular uzr. Uzr deyiladi. Deyishadi-yu. Bor, sen olib kel. Sen olib kel. Yuguraveramanmi senlar ketingdan dingillab. Ketishib ketmasa bo'ldi. 15 ta olaman, 5. Xalta olaman, xalta, xalta, xalta. Oh. Uni qo'ldigini ko'rdinglarmi? Hop, bo'ldi kushi. Ya endi bolaga boramiz. Bolani ovlab kelamiz. Bolani ovlaganimizdan so'ng buni ikkinchi qismi bo'ladi, obunachilar. Bir, 2, 3, 4, 5. Bunda buni qilichi bor ekan. Kela qol, butbacha xonim. Ochiq, yulduzchiq, deyishadi-yu. Buni hozir qo'yamiz, atrofini o'rab chiqqandan keyin menda texnologiya bor. Texnologiyani ishlatamiz. Mana kimda yo'q? 5, 15 talik. Mana shu avval shuhrat. Mana shu yerdagi narigi hamma yo'lda aylanib kelar ekan, zo'r cho'kki lekin. Ovqatlarni olamiz. 12. 13, 14, 15. Va ovqat pishmagan ovqatlarni ham yeb tashlayveramiz biz. Nima bo'lyapti? Xullas. Nima bo'lyapti? Xullas, hammaga xayr, obunachilar, buni ikkinchi qismi bo'ladi, o'lgunimcha qismi bo'ladi. Xullas, hammaga xayr. Пока.